fikrinizi bilmek istedim. Tonirovkadagi bugünkü o'zgarish, yengillik. Tonirovka masalasi bo'yicha ko'pchilik kutgan yangilik bo'ldi. Bitta tomoni shundaki, hukumat qarori emas, balki prezident qarori darajasida bu qabul qilindi. Bu yana bir marta ko'rsatyaptiki, davlatimiz rahbari shu jamoatchilik tomonidan bildirilayotgan shu takliflarda, e'tirozlar tomonidan bildirilayotgan takliflarda doimiy kuzatib boradi va kerak vaqtda bunga munosabat qilib shu odamlarga yengillik bo'lish yo'lida shu harakat qilayotganligini odamlar yana bir marta his qildi. Menimcha ko'pchilik kutayotgan yangiligida o'z o'rnida bo'ldi. Endi yana ham aytib o'tirdiki, qo'shimcha yana boshqa yangiliklar ham bo'lishi haqida biz eshityapmiz. Kutganidek aynan mana shu tonirovka masalasida ham hukumat qarori emas, balki prezident qarori loyihasi tayyorlanayotganligini aynan davlat rahbarining o'zi e'tiboridaligi haqida biz eshitdik. Mana bugun o'zini isbotini topdi. Nima deymiz endi? Shu fuqarolarimiz, haydovchilar bundan to'g'ri yo'lda foydalanadi deb hisoblaymiz. Eng muhimi mana shu davlat va fuqarolar o'rtasidagi ishonch yana ham mustahkamlanib boradi deb hisoblaymiz. Endi keyin ham shuni davom etsin. Bu kutilgan va ko'ngildagidek o'zgarishmi yoki yana boshqa narsalarni kutyapsizmi? Ayni shu tonirovka masalasida e'tirozli jihatlarim bormi yoki? To'g'risini aytib, aynan mana shu tonirovka masalasida biz kutgandan ko'ra yana ham yaxshiroq variant qabul qilindi. To'g'risi, aynan masalan ikkita orqa oynaga bepul bo'lishi haqida biz ham oxirgi vaqt oxirgi daqiqalargacha bilmagan edik. Lekin o'zgarish bo'lishi haqida gaplar bor edi. Bo'lishi haqida va buni juda ham qulaylashtirilayotgani haqida bilar edik. Juda ham qator variantlar ko'p edi. Lekin mana davlat rahbarining o'zlari shaxsan buni shu orqa qismlari tekin bo'lishi kerak deb haqidagi taklif bildirganligini aytishdi. Endi mana hozir endi umuman aytganda odamlarda shu imkoniyatga yarasha bo'ldi hisoblasak bo'ladi. Bu bitta muammo edi, mana issiq kunlarda nasib qilsa mana bu hal bo'ldi. Endi oldimizda yana boshqa masalalar ham bor, sekin asta bular ham hal bo'ladi degan umiddamiz. Eng muhimi jamoatchilikda o'sha fikri, talablari e'tibordan chetda qolmayapti. Shu narsa xursand qiladi, umid beradi. Ha, xursand qiladi, umid beradi. Aslida arzimasdek bo'lib tuyulishi mumkindir bu narsa. Lekin odamlarni birinchi darajali o'ylantirib turgan masala bo'lganligi uchun bu juda ham aktual bo'lib turgan. Ayniqsa hozir anomal issiq sharoitida. Ha, anomal issiq. Bu o'tgan yil bir necha yildan beri ko'tarilyapti-ku. Aha. O'zimiz ham qiynalyapmiz to'g'risi. Mana shu tonirovka uchun belgilangan jarima sanksiyalarini kamaytirishimiz kerak. Juda katta. Shu masala turibdi. O'ylaymanki, buni deputatlar bilan birgalikda ko'pchilik bo'lib, albatta buni ham hal qilamiz. Kamaytirish, jarimani kamaytirish. Rahmat fikrlar uchun. Sog' bo'ling.